hajji mabrur bo'lishlikning sharti hoji niyat qilgan odamda yomon fahsh so'zlar chiqishlik kerak emas. Vala jidal, urush bo'lmaslik kerak bir-biri bilan janjallashish kerak emas. Gunoh bo'lmaslik kerak. Hamma narsani esdan chiqarib qo'yib, faqatgina Robbim Azza va Jallaga murojaat, munojat qilishlik bilan ovora bo'lishimiz kerak. Shuni odat qilinglar. Bugundan, hozirdan ozgina g'aflat paydo bo'lib qoldi hammamizda. Kelgan kunimizdagi ko'z yoshlarimiz yo'qoldi. Ka'bani ko'rganda yuraklar o'ynash yo'qoldi. Ko'nikish bo'ldi. Endi nima paydo bo'ladi endi? G'ibat paydo bo'ladi. Ikkita odam o'tirib yana gaplashib boshlanadi. Yana uni gapirish boshlanadi. Hozirdan o'zimizni to'g'rilaylikda bizga omonat qoldirilgan islom ne'matini, shukrini qilib bu joyda azizlar ibodatga, duoga shuru qilaylik. Ertaga bu kunlarni topa olmay qolamiz azizlar. Ayniqsa ko'p yoshlarni ko'ryapman. Men bir narsani aytay sizlarga. Siz Ka'ba atrofida erkin aylanib ibodat qilib, Robbimga yuzlanib yig'layapsiz. Erkin Qur'on o'qiyapsiz. Erkin sa'y qilyapsiz. Lekin siz bilan bizni mana shu erkin osoyishta talbiya aytib, Qur'on o'qib boshimizni sajdaga qo'yishligimiz uchun Rasulimiz alayhi salom ayni mana shu Ka'ba atrofida qancha zulm ko'rganlarni esdan chiqardi. Bugun ichimizda onasini hajga olib kelgan yigitlar bo'lsangiz, siz dunyodagi eng baxtli yigitsiz. Eng baxtli yigitsiz. Bugun duosini olib shu yerda turib. Boshqa narsani o'ylamang. Onangiz bilan birga Ka'ba oldida turishlik imkoniyati yoki otangiz bilan birga turishlik imkoniyati bo'lsa, siz buni bugun imkoniyatidan foydalaning, ularni duosini olinglar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu iymonda bo'lmagan onasini iymonga chaqirdi. Sizning mu'mina onangiz Ka'baga labbayk deb keldi. Bundan foydalaning. Ularni duosini oling. Rozi rizoliklarini oling. Ota-onasini hajga olib kelish orzusida bunga erishmaganlarimiz esa ko'zimizda yosh bilan ularni haqqiga duo qilamiz. Allohim, otam boradilar, Ka'bani ishqida olamdan o'tib ketdilar deb. Otam rahmatlik olamdan o'tganlarida mana Alloh rahmat qilsin. Sandiqlaridan 20 yildan ortiq saqlangan kichkinagina bir shishachada zamzam suvini olganmiz. Shuni vasiyat qilgan ekanlar, men o'lganimda shu zamzam suvni qo'shib mana cho'mitiringlar deb bir tomchigina shunday bo'lib o'tib ketishdi. Siz zamzamni ichidasiz, hurmatli hojdadalar, hoji onalar. Zamzamni iching. Ka'baga qarab yig'lab duo qiling. Iltijo qiling. Ota-onangizning haqqiga bugun shu yerda turib duo qilib oling. Rasulim alayhi salomga salovat aytib oling. Sahobalarga salovat aytib duo qilib oling. Bugun shu imkoniyat bor. O'shuning uchun aytadiki, hajga borgandan keyin odamlar hajga bormaganga bir armon, borganga ming armon deydi. Biz turgan joyimiz hammasi o'zi aslida haram hudud azizlar. Yoshlar bemalol tushsin, ama keksalar, ayollar bu yerda mana shu masjidga tushib, shu yerda o'tirib ham duo qilsangiz, haram hududda duo qilyapsizda inshaalloh. Shuning uchun bu yerda har bir gapingiz duo bo'lsin. Har bir og'zingizdan chiqqan gap duo bo'lsin. Qabuliyati qachonligini bilmaysiz. Vijdonimiz bilan, iymonimiz bilan aytaylik. Bandalardan yashirgan, ammo Alloh bilgan qancha gunohimiz bor, Robbim yashirib turibdi. Bugun o'sha yashirilgan narsalarni o'chirish imkoniyatini berdi. Oson ekanda gunohlarni qilib-qilib puli bor odam hajga kelib shundoq o'chirtirib ketaverar ekanda deyilyapti, hozir internetni ko'rsangiz. Odamlar shunaqa yozyapti, hozir puli bo'lsa bo'ldi. Yo'q azizlar. O'sha gunohni o'chirtiradigan darajada hajji mabrur qilayotganimiz nechtamiz Alloh biladi. Buning uchun o'sha aytilgandek bo'lish kerakda.
keldingizmi? Sabr bilan, qanoat bilan, birorta ham yomon so'z og'zingizdan chiqarmasdan, birorta narsaga nolimasdan, biror bir kimsani g'iybatini qilmasdan, gunohlardan o'zingizni saqlab, hech qanday jidol qilmasdan, fujur qilmasdan, isyon qilmasdan haj qilsakkina haji mabrur bo'lib keyin o'chadi. Ammo lekin o'zimiz aytaylik, kelganingiz necha kun bo'ldi? G'iybat qilmadik. Yana qilib qo'yapmiz. Shu yerda turib ham gunohlarni qilib qo'yapmiz-da. Shuning uchun hali haj mavsumiga kirmadik aslida. Hozir umra qildik. Hozir shu muqaddas zaminda turibmiz. Shunday ekan, bundan unumli foydalanib Allohga istig'for aytaylik. Astag'firulloh va atubu ilayh. Ey Robbim, senga istig'for aytaman, kechirim so'rayman, tavba qilaman. Qalbimla tavba qilaman. Tavbatan nasuha. Chin tavba. Gunohini e'tirof qilib, Alloh taolodan uyalib, Allohdan xijolat bo'lib, yig'lab turib, Alloh haqqo azza va jallaga tavba qilishlik kerak.